Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Nima qilay? Qo'limni nima qilay? Mushundoq qo'yaman. Keyin ochayman. Ana. Ana. Ochdim, ana. Sol, sol. Yo'q, o'zing sol. Ma. Sol, sol. Oy, chol. Oy, kampusha. Ням, ням. Ням, ням. Топ-потом. Мунда ням, ням, калям, если захар. Соль, соль. Инди, ё. Вот чё.